Assalomu alaykum, begonmiz biznesga qiziquvchilar, kanalimizga xush kelibsizlar. Bugun 6-noyabr 2022-yil. Yangi joyimizga uchinchi tashlanganimizga bir oydan o'tdi. Endi shu yangi joyimizdagi ko'nglarimizni chopishni boshladik. Tepasidagi poxola bilan birga chopib boryapmiz, chunki bu poxola eskib ketdi, o'tkazib solganmiz, bir yildan o'tdi bugungi solganimizga. O'zi maydalanib chirib ketdi. Burala üstdagisi bilan chopyapmiz. Bu go'ng aralashib, bu ham begonimizga aylanib chirib ketaveradi. Buni yig'ishtirib o'tirmadik. Chuvancha tashlagandan keyin, unlashib bo'lgandan keyin bir oydan keyin chopishni boshlash kerak. Kamida bir oyda 2 marta chopish kerak undan keyin. Har 15 kunda bir marta chopib turish kerak, chunki suv quyganda, yomg'ir yoqqanda bu go'ng chukadi, preslanib ketadi, ichiga havo kirmay qoladi. Chuvanchaylar tepasi yurib, tagi chala qolib ketadi. Shuning uchun tepasini pastga, pastini tepaga ag'darib tursangiz, ichiga havo kirib, ham tuxumlari ham yaxshi rivojlanib, yaxshi ochib chiqadi, ham chuvanchaylar joyini almashtirib, yaxshi katta bo'ladi. Begonimizingiz ham sifatli chiqadi. Tajribadan o'tgan, chopilgan joy bilan chopilmagan joyi begonimizda ancha farq bor. Sifatda ham, quvvatda ham farq bor. Maslahatimiz yangi boshlovchilar, bir oyda 2 marta chopib turishingizni maslahat beramiz. Begonimizga oid qanaqa savollaringiz bo'lsa, qanaqa tushunmagan joylaringiz bo'lsa, bemalol kommentariyada yozishingiz mumkin yoki telefon qilib so'rashingiz mumkin. O'zimiz bilgan bilimlarimizni, tajribalarimizni ulashishga harakat qilamiz. Kimgadir shu videolarimiz yoqayotgan bo'lsa, foydali bo'layotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Kanalda yangilar bo'lsa, obuna bo'lishni tavsiya qilamiz, chunki begonimizga oid videolar chiqarishga harakat qilamiz. Yangi videolarni ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.